12 noyabr kuni ichki ishlar rasmiylari bilan o'tgan matbuot anjumanida fojiali tarzda halok bo'lgan jurnalist Davlat Nazarning o'limi atrofida yuzaga kelgan mishmishlar rad etildi. Rasmiylar yig'ilgan bloger va jurnalistlarga jurnalist olamdan o'tgan kuni kuzatuv kameralaridan olingan video tasvirlarni namoyish etib, o'lim vaqtiga qadar yuz bergan voqealar rivojini chizib berishga uringanlar va hatto aloqani mutlaqo baxtsiz hodisa bo'lganini ta'kidlaganlar. Yo'l bo'ylab o'tayotganlarda DTP sodir bo'ladi, yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Bu bizni diniy holat aslida qanday bo'lgan, qanday borib qolganlarini xronologik tartibda sizlarga tushuntirib berishni qilgan lavhalarimiz keyingi lavhaga mana gazellar nimasi, qanday surati keyingi lavha. Biroq bunday rasmiy izohlar so'nggi paytda o'ziga nisbatan bosimlar kuchayib borayotgani va muntazam kuzatuvga olinganini bir necha bor ma'lum qilgan jurnalistning o'limi yuzasidan shubhalarni arita olmagan. Shu sababdan BBC jurnalist Davlat Nazarning so'nggi kunida uning yonida bo'lgan advokat Umid Davlatovdan aslida o'limga qadar qanday voqealar yuz berganini so'rab murojaat qildi. Umid Davlatov matbuot anjumanida ma'lum qilingan barcha ma'lumotlar haqiqat ekanligi va jurnalistning o'limida hech qanday g'ayritabiiy holat yo'q bo'lib, avtohalokat chindan baxtsiz hodisa bo'lganini ta'kidladi. Bu yerda hech qanaqa Davlat Nazarga kelgan nima emas, nima deydi, uyushtirilgan narsani o'zi yo'q. Agarda shu joyda men biron bir narsani salgina uyushtirilganligini sezgan bo'lganimda, men nafaqat u Davlat Nazarakani do'sti sifatida, balki advokat sifatida ham men bu narsani tagiga yetmasdan qo'ymasdim. Bundan tashqari Umid Davlatov o'limidan bir necha kun avval jurnalistga nisbatan ochilgan barcha ma'muriy ishlar yopilgani va shu sababdan Davlat Nazar o'sha kunlari xursand holda yurganini bildirdi. Advokat Umid Davlatovga ko'ra, Davlat Nazarga nisbatan ilgari surilgan ishlar yopilganini, o'lim sodir bo'lgan kunda Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i birinchi o'rinbosari Tohir Kazakovning o'zi ham tasdiqlagan. Bizani o'zi boshlab nimaga olib kirdi? O'sha Kazakovning xonasiga olib kirdi. Kazakov o'zi kutib oldi. U yerda bir samimiy suhbat bo'ldi. Davlat Nazar aka u yerda hamma materiallar yopib tashalganligini aytdi. Men so'radim ulardan, aka shu gaplar rostmi deb so'radim. Keyin ular kuldida, bular o'zi qo'rqib, keling bir tushuntirish xati bering, ustingizdan mana shunaqa arizalar tushgan, bizga bir aniqlik kiritaylik desak, kelmay yurdi, har joyda har xil informatsiya beryurdi. Mana o'zi keldi, tushuntirish xatini yozib berdi, biza qonuniy tekshirib chiqdik, u arizada ko'rsatilgan holatlar tasdig'ini topmadi, o'shaning uchun yopib tashladik dedi. Shuningdek, Umid Davlatov 6 noyabr kuni Davlat Nazar bilan birga sentyabr oyidan beri ruhiy kasalxonada qolayotgan bloger Shabnam Allashukurovani ko'rgani borgani va blogerning ahvoli joyida ekanini bildiradi. BBCning rasmiylar Shabnam, ya'ni Nafosat Allashukurovaning salomatligi yaxshi ahvolda ekanini aytsa ham, u nega qo'yib yuborilmayapti degan savoliga advokat shunday javob beradi. Saqlanayotganining sababi aka, bir oyda bir marta komissiya bo'lib o'tadi. Komissiya o'tgan safar ombudsman bilan borgan komissiya ko'rib turib, hali o'sha qo'yilgan diagnozda ko'rsatilgan kasallikni alomatlari bor, oxirigacha tuzalmagan deb xulosa bergan. Keyingi komissiya mana shu oyi oxirlarida bo'ladi.